Onam keti go'zallarim, asallarim. Ro'zada Ramazon set judayam zo'r darslar bo'ladi. Judayam zo'r ovqatlar, shirin, mazali ovqatlar bilan Ramazon tutib, qanaqa ozib, qanaqa ichlaringlarni tozalab olishni o'rgataman. Shunaqangi zo'r imkoniyat Ramazon oyida yanayam zo'r чистка qilib olishinglar mumkin ichinglarni. O't qopi dimlanadigan, ichi qotadigan, jigarida yallig'lanish bor, gepatitga moyil bor ayollar, mastopatiya, kista, miomasi bor ayollar, shunaqa organizminglarda judayam chiroyli sog'lomlikka o'zgarish, sog'ayish darslarimni o'taman. Hammasidan foydalanib qolinglar. Kelajakda bo'ladigan muhim bir kasallardan qutulib qolinglar. O'zinglar uchun barcha ma'lumotlarga ega bo'linglar, bilim olinglar, tuzalinglar. Hech qachon kasal bo'lmanglar. Asosiysi sport, bu faqat sog'liq. Sog'liq uchun sog'ayganingizdan keyin figurangiz o'zidan o'zi go'zallashadi. Salomat bo'linglar.